yerda quyosh ham fayz bilan botar, ajoyib shan bilan to'shalar shomlar, dalalar dengizdek hansirab yotar, shu yerda yuz ochar kumush rang tog'lar. Bu yerda obodlik kuylanar mudom, bu yerda hamisha quyosh parvona, bu yerda muqaddas bilinar har odam, so'nggi yo'q kavrakzor quldan nishona. Hammani shu yerga yetaklar yo'llar, peshona ter bilan yashnaydi tuproq, shu tuproq qadrida qabargan qo'llar, g'oliblik tug'ini tutar balandroq. Shunchalik azizdir bu yerda inson, shu qadar jaranglar Bobomuroddek dehqonning nomi. Ishga ham, to'yga ham, hatto ehsonga topilar imkon. O'zbek soddadir qutlug' kalomi, odamlar ko'nglini kuylamoq uchun shodlikdan entikib so'z topolmadim. Chevarlar madhini so'zlamoq uchun dalada kavrakzor qoshidan hech ketolmadim. Bobomuroddek dehqonning dalasi shunaqa bugun. Zotdan bu kenglikning yo'qdir poyoni. Men she'rlar o'qiyman shu kavrakzor uchun. Shu kavraklar kiydirar, to'ydirar butun dunyoni.